Oxirgi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda yosh haydovchilar tomonidan shaxsiy avtotransportlariga maxsus tovush chiqarish hamda yoritish, ya'ni xalq tili bilan aytganda sirena va migalkalarni o'rnatganliklari aks etgan videolar tarqalmoqda. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati bu holatlarni o'rganib, ularga tegishli choralar ko'rilishi ham ta'minlanmoqda. Yoshlar deganimizning asosiy sababi bunday harakatlarni, ya'ni qoidabuzarliklarni 20-25 yoshlar atrofida bo'lgan shaxslar sodir etmoqda. Maxsus transport vositalari kechiktirib bo'lmas vazifalarni amalga oshirganliklari sababli atrofdagi haydovchilarga nisbatan ularga imtiyoz berish, shuningdek atrofdagi haydovchilar ularni payqashlari uchun ushbu avtotransport vositalariga maxsus qurilmalardan foydalanishga ruxsat beriladi. Yuqoridagi kabi holatlarni sodir etganlik uchun respublikamizda javobgarlik mustahkamlab qo'yilgan. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 127-moddasi 2-qismiga ko'ra, tegishli ruxsat olmay turib, transport vositalariga tovush chiqaruvchi va yorituvchi maxsus qurilmalarni o'rnatish, ushbu qurilmalarni musodara qilgan holda fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravardan 3 baravarigacha, mansabdor shaxslarga esa 3 baravardan 5 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Barcha haydovchilardan qoidalarga rioya qilishlaringizni so'rab qolamiz.